Dasturimiz davom etadi. Andijonda bir ustaxona bor. U joyda ustaxonarmand Baxtiyor Imomov avtomobillar yasaydi. Faqat yog'ochdan. Har bir detali alohida ishlangan, xuddi haqiqiydek ko'ringan bunday san'at asarlarini tayyor holga keltirish uchun ustaxonarmand bir oydan kamroq vaqt sarflar ekan. Muxbirimiz Sardor Otajonov uning ustaxonasida bo'ldi. Yog'ochdan stol, stul, eshik, derazalarni yasalganini ko'rganmiz. Hattoki ertakda Carlo Ota Buratino'ni yasaganini o'qiganmiz, filmlarda ko'rganmiz. Bugun siz Andijondagi Baxtiyor akaning ustaxonasiga kelsangiz, mana bunday yog'ochdan yasalgan avtomobillarni ko'rishingiz mumkin. Siz tasvirda ko'rib turgan avtomobillar Andijonda ishlab chiqariladi. To'g'rirog'i qo'lda yasaladi. Lekin ularni minib bo'lmaydi. Sababi ular yog'ochdan yasalgan va san'at asari. Ha, san'at asari o'yinchoq emas. Usta naqqosh Baxtiyor aka asli Farg'onalik, lekin Andijonda yashab ijod qiladi. Uning ustaxonasidan chet el avtomobillarining ko'plab rusumlarini topish mumkin. Ular orasida yuk mashinalari ham, harbiy texnikalar ham bor, faqat yog'ochdan. Men 6-7 yoshimdan boshlab shu yog'och o'ymakorlik hunariga qiziqib, shogird tushib, o'rganib, o'z faoliyatimni boshlagandan beri milliy hunarmandchilikda yog'ochga ishlov berish bo'yicha har xil ishlarni qilib ko'rdim. Endi yog'och o'ymakorlikda yangilik qilish maqsadida mana shu avtomobillarni qilishni boshladik. Ularni har bir detallarini ahamiyat berib, yasashga harakat qildik. Ularni ishlash jarayonlari, amortizatsiya jarayonlari, rollar burilishi, har birini, motor qismlari ochilishi, salon qismlarini ham qilishga harakat qildik. Turli xil uskunalar asosan qo'l mehnati talab etuvchi bu yo'nalish bir qarashda osondek tuyuladi, lekin bitta mahsulotni yasash uchun o'rtacha 20 kun talab etiladi. Bu mashinalarimizda narxiga keladigan bo'lsak, hozir ularni yasash uchun 20 kun, bir oydan ziyod vaqt ketadi, shuning uchun keyin bir kishini o'zini ishi bo'lmaydi, keyin o'yinchoq emas bu, suvenirni qo'lda yasalgan ish bo'lganligi uchun boshqa ishlarga qaraganda shunga qarab narxi ham shunga qarab bo'ladi. Ayni paytda usta yangi harbiy texnikani yasash bilan band. Endilikda u o'zbek avtomobil modellarini ham yasamoqchi, lekin talabga qarab albatta. Sababi u foydalanadigan yog'och mahsulotlari noyob sanaladi. Sardorbek Otajonov, O'tkirbek Yozganov, Yoshlar.